Yigitmi garang? Xushboqish tuta ovoz biror jarang jarang murrayib ikkita yigitni abdiga qarang. Yigitlari yigitlar paxtada bor chigitlar deydi. Choqaman deydi semishga, bunga qaramay devishga. O'zi o'tiradi unda quruq tumushga. Yana es keladi lipushka. Ana, ana chopish kerak, topish kerak, onasi ko'rmagan nepish kerak. Qana, ana so'yladim tarang. Zato ko'ngling bo'lmadi garang. Qana, ana yigit bo'lsangiz qo'lingizdan bir non olaylik. Chekkaga solaylik. Ukamga so'yladim tarang, zato qilmadim mani garang. Ikkita nonni olib qo'ydim, ovoz chiqsin jarang jarang. Ey yasha. Ana borlisini tashlang. Ey yasha. Ana, yana. ana o'raversangiz pulchani olib kelamiz, gulchani ikkalamiz borib sayratamiz bulbulchani. Chiqarmaydi yoshligim o'lgunchani. Ana, amaki bordim qoshiga, savdo chiqmay boshiga, amakimni chaqirgandim, jonon keldi yon boshimga. Ana endi o'zim boqmayman, xayolim qalam qoshimga.